Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsizlar, qalaysizlar? Hammanglarda hammasi yaxshidir inshaalloh. Tovarlarni reklamasini boshlayman. Bularni hammasi Toshkentda va Nalichi bo'ladi. Toshkentdan tashqari hamma viloyatlarga dostavkalarimiz bor. Bularni hammasini Telegram orqali zakaz qilasizlar. Toshkentda magazinimizda yo'q. Xudo xolisa sal Dilfusining bolasini katta qilsa, keyinchalik magazin ochish niyatimiz bor. Hozir ba'zi bir sabablarga ko'ra magazin ocha olmaymiz. Ko'pchilik bizdan har doim magazin so'raydi. Men aytganimdek, ba'zi bir sabablar tufayli hozircha u narsa amalga oshmay turibdi. Ayni pomidorlarni bekitadigan mahal va sizlar uchun mana qa ikkiyani zamokli paketlardan jo'natib yuborganman. Buni hozir ochig'i yo'q, afsuski. Buni ham ochmay, chunki jo'nataman. Buni litrovkalari har xil. Men bitta yozilgan litrlari, mana bunaqa ichida ikki xil paketlar bo'ladi. Buni mana yana bitta ko'rsatdik. Mana shunaqa litrliklari bo'ladi. Bulardan jo'natdim. Undan tashqari yana oshxonaga stretch kesadigan apparat, hozir buni ham ochib ko'rsataman. Stretch kesadigan apparatimizni necha yildan beri sotayotgan bo'lsam, shuncha yildan beri olgan odamlar qiziga ham, keliniga ham, qarindosh urug'iga ham, podarkaga ham, hamma narsaga olishdi o'zi ham. Chunki kachitvasi juda zo'r va odamman ishini oson qiladi. Hozir sizlarga qanaqa ishlashini ko'rsatib beraman. Kirgizib olgandan keyin birinchi butonni taqamiz va mana bu yerdan bu yoqqa kirgizamiz. Stretch kelganda bunda bu yoqqa keladi. Mana bunda bu yoqqa keladi deylik. Kelganda mana bu yerdan daje bu paketni ham kesa oladi bu. Tekis kesib beradi. Juda ham udobniy narsa, ishingizni oson qiladi, vaqtingizni tejaydi. O'shaning uchun o'zingizga praktikni bo'lishi uchun har bitta oshxonada bo'lishi kerak bo'lgan narsa deb o'ylayman buni va olishingizni maslahat beraman. Kulilarni qizg'anmanglar deb o'valinglar. Stretch alohida sotiladi, stretch kesadigan apparat alohida sotiladi. Stretchlarimizni kachistini O'zbekistonnikini ishlatib ko'rganimda qo'rqib ketgan edim. Bir pasta uzilib ketadi, kachistasi yo'q. Talinkaga yopquncha talinkaning yarmida stretch qolib ketyapti. O'shaning uchun men har borganimda, master-klasslar o'tganimda mana shunaqa muammoga duch kelardim. Qimmat bo'lsa ham shu yerdan olib ketardim. Men bilan nima? Bular xolodilnikka qo'yiladigan, xolodilnikda yomon hidlarni ketkazadigan narsa. Buni qanaqa qilib xolodilnikka qo'yamiz? Buni mana misrimda ochamiz va xolodilnikka polkasiga qo'yib qo'yamiz. Agar xolodilnikingiz katta bo'lsa, 2 ta qo'yamiz. Kichkina bo'lsa, 1 ta ham yetadi. Xolodilnikda eng noxush hidlarni, eng yomon hidlarni oladi bu va sifati juda ham zo'r. Olganlar qayta-qayta hali ham zakaz qilishadi. Dilfuzam daje ishlatib ko'rdi. Ularni uyda постоянно sut qatuv pishirilgani uchun, suzma qilingani uchun xolodilnikda hidlanish bo'ladi, bilasizlar, sut qatuvda suzmadan. O'shanga ishlatdi opa, zo'r ekan, tez-tez ko'p-ko'p qilib jo'natib turing deb aytgan edi. Bundan ham jo'natmayman. Oshxonaga nima? Men bu kofedan jo'natmayman. Bu yerda 1 kilodan oshiq kofe, kofe ichadigan kafe mankalar uchun katta upakovka Dilfuzdan ovalasizlar, kargosiga qo'shib narxini aytadi. Men bularning hech qaysisining narxini hozir ayta olmayman. Nuqul narx ayting deysizlar. Nimaga ayta olmayman? Chunki bularning hammasiga kargo pul qo'shiladi. Toshkentga borgandan keyin o'lchanadi. Har bittasini kargosini puli o'ziga nima deydi? Razbivatsiya qilib olgan deyman. O'ziga maydalab olib, xullas, o'shanga yarasha chiqarib beradi kargo pulini. Chiya urug'i ozish uchun mana bugundan dieta boshladim. Har kuni bugun dieta boshlayman, xullas, unaqa kunlarim ko'p. Желатин aslida bu, кстати, halol 240 blumlik kuchli желатинlardan bittasi. Bu желатинni pishiriqlarga, ovqatlarga ishlatsangiz bo'ladi. Undan tashqari yuz maskalari tayyorlasangiz bo'ladi. Undan tashqari, конечно, suyak og'riqlarida, suyakda bo'lgan problemalar uchun, ilik problemalar uchun ishlatsangiz ham bo'ladi, ichsangiz bo'ladi, ya'ni buni tayyorlab ichsangiz bo'ladi. Buni hech qanaqa mazasi bo'lmaydi. Oddiy suv ichayotgandek ichaverasizlar, unaqa sigir hidi kelib turmaydi. Keyin jonajon hozir aytaman. Jonajon o'zim uchun men bu pichoqni oldim. Bu qanaqa pichoq? Что за sehrli pichoq desangiz kerak. Victorinox oshxona pichog'i. Qimmatligiga yarasha, kachistasi ham o'shanga yarasha zo'r ya'ni. Mana bu surbistan pichoqlardan ham ishlatamiz. Adnan bey yaxshi ko'radigan qassoblarning pichog'i, lekin baribir ya'ni nemetskiy kachistuni oldida bu pichoqlar ipesha olmaydi, lekin bu ham yomon emas, ya'ni haqqini yemayman. Bundan ham uyda ishlatamiz, zo'rana qilinadi, no o'zini yaxshi ko'rganlar baribir yaxshi pichoqni ishlatish kerak desa. Bu Victorinox oshpaz pichog'i. O'zimga bitta oldim, bitta sotishga ham oldim. Ikkitagini oldim qimmat bo'lgani uchun. Bittasini Dilfuzdan olishingiz mumkin.
Yana şu Victorinox'u sabzavat artadigan anaqalari. Bu mən şu ofisim üçün aldım. Bu ofis, kстати, alohida uyumdan alohida, bilasiz, oshxona ochib oldim o'zimga. Bunaqasi bor. Buni mana bunaqa vertikalni, gorizontalnilari bor. Xullas, o'zingizlarning qo'lingizga qaysinisi ma'qul tushsa, o'shani olishingiz mumkin. İkalasidan ham ishlatganman, ikalasi ham udobniy, bilmayman. Men buni zo'rroq deya olmayman. Uyda ikalasidan ham bor. Qaysinisi bo'sh bo'lsa, o'shansini ishlatamiz, er xotin. Har kuni ishlatamiz. Ertalab kartoshka qovuramiz, kartoshka qovurganda ishlatamiz. Xullas, bir narsa deyish qiyin, ya'ni maqtaganda haqqini yemay ikalasi ham anaqasi yaxshi. Men bu pichoq charxlanmaydigan pichoq. Buni ham necha yildan bir sotaman, bilasizlar, rosa zo'r sifati. Tak, u boshdan bu boshga kelamiz. Zaytun yog'i bu yerda 1 litrdan oshuv, 1 litr 800 gram, 800 ml ya'ni 1.8 deb xullas. Bu ishlam ko'rmagan sof zaytun yog'i. Buni davolashga, har xil massajlarga, maskalarga, sochga, yuzga, badanga, butun maskalarga obязательно massaj olish kerak bo'lgan bolalar ishlatishi, bolalarga, kattalarga ishlatilishi mumkin. Yoki ovqatga, salatlarga ham ishlatsangiz bo'ladi. Nerafinirovan deydi xullas, magazinda sotiladigan zaytun yog'idan ko'ra tozasi xullas. Siqib chiqarilgan zaytun yog'i. Bir xilgina qidiradi shunaqasini, mana olishingiz mumkin. Rozasi antiperspirantlari. Bularni ham sifatini rosa maqtashdi. Men o'zimcha buni boshida mensimay olgan edim. Adashgan ekanman. Buni ham sifati yaxshi chiqdi, yumshoqqina. Badanni qanaqadir anaqa qilmaydi. Yipratmıyor, nima deyiladi? Men tarjimasini yozib qo'yaman. Men bu sedana yog'ini kapsulalari. Sedana yog'ini ichmaydiganlar uchun buni 500 taligi, ya'ni 500 mg'ligi va 1000 mg'ligi bor. Bu yerda 1000 mg, ya'ni bu kuchlirog'i va 500 mg'ligi bor. Uni ham Dilfuzdan olsangiz bo'ladi. Nima uchun foydaligini ham Dilfuzga yozsangiz, u sizlarga tushuntirib beradi. Qanaqa foydasi, nima foydasi, nimalarga ichsa bo'ladi. U juda bunaqa narsalarni yaxshi tushunadi. Tushuntirishga ham usta mendan ko'ra. Daf kremleri, bunun bir tane şu lacivert olan vardı adına üstü beyaz, Daf yazıyor. Evet. İki hılıdan Jonathan ben, havalı seken seken salkın çüşü boşluydu, berekeli krem kere. Ben uzun gen bunu sudanam aldım, bunu sudanam aldım. Yumuşalığı yok adı bunu ya. Tez nemlendirişi yok adı. Ben bu buradan taşıkarı Nutrijina'nı, Pitatil'ni i nemlendiruvchi kremleri var. Namlantiruvchi nima deylardi. Xullas, bunisi pitatsiyali, bunisi namlantiruvchi. Ko'rishingiz mumkin, hammasi ham yaxshi sifatli narsalar. Doktor klinik kremlari, men buni ko'rsataman, ko'rsataman dedim-da, hech ko'rsata olmadim. Toshkentda ochganim bor edi. U yoqda qolib ketdi. Hozir aralashtirib ko'rsatmayman, alohida video qilishimga. Olasizlar, ochasizlar. Mamnaqa qopqochasi bo'ladi. Hozir qopqochasini ochmay. Tashqarisidagi gel kollagen, ichkarisidagi esa pitatsilni krem. Ikkalasi bir-biriga qo'shilgan. Buni har xillari bor. Podходит для всех типов кожи. Xullas. Hammasida o'zicha yozilgan. Ichidagi sostavi har xil. Hammasini lekin tarkibida kollagen bor o'sha taraflama. Yaxshi, o'zim ham aytdim, Toshkentda qolib ketdi ishlatganim. Alohida bitta video qilib ko'rsataman buni aralashtirib. ASMR qilib, ASMR. Shunaqa deyladim. Xullas, bu kremlardan ham bor. Takras hozir sovuqli boshlanganda yuzimizga, umuman vujudimizga, faqat yuzga emas, polni vujudga ishlatsa bo'ladi buni. Spirulina jo'natyapman. Spirulinaning foydalarini kanalimga yozaman. Dengiz mahsuloti aslida va juda ham foydali organizmga, umuman zarari yo'q. Sog'liq uchun foydali. Buni ham Dilfuzdan so'rasanglar, aslida u menga aytib beruvdi, nimaligini opa spirulina jo'natding, rosa yaxshi narsa deb. O'shaning uchun jo'natyapman. Mana bu ikkalasi mamashalar uchun, mana bu bebiklar uchun uxlatadigan uspokoitsilni kapli. Kechasi bilan bespokoyni bo'lib uxlamaydigan bolalar bor, o'shalarga juda ham mos narsa. Men ham emizayotgan davrda, chaqaloq yangi kelgan davrda, umuman psixologik problemalar bor bo'lgan davrda odam kechasi uxlamaydi. O'shanda mashindan bir necha tomchi ichib uxlasangiz bo'ladi. Bu o'ziga o'rgatib qo'ymaydi. Zararli narsasi yo'q tarkibida, o'shaning uchun bemalol xotirjam ishlatsangiz bo'ladi. Bundan tashqari men bir surmalar. Bu surmalarni ham anchadan bir sotaman, bilasizlar.
şeyden sürmez o iş idişlenem tane gendirsele. Kara renkliyse, ben de sirisi var idi. Neliçi buladı bileyim. Karın diye rast çeşkelene olduğunu olediyen hippi kremi. Hot degene bu. Homledorliyde kıçıp kıçıp koyan ileden ki homledorliyden ki tukkan ileden ki rast çeşkele payda buladı. Uşalan olduğunu olediyen narsa. Homledorli payda sürgen ile yakışı. Sürüp seke masaj kılıp karını kıçken payda kıçımastan sabır kılıp utkazgen ile yakışı. Çünkü kıçıgenden ki karını ile afsus ki huni bub gitalı. Uşan için şunga moslangan krem bu. Bundan aslida klientim zakaz qilgan edilar. İkita zakaz qildilar, ikita nalichi jo'natdim. Efendim bir şey mi diyecek? Yo. Mana bu krem depilyator. Ya'ni buni ham bitta zakaz qiluvdi. Bir to'la 6 ta olib, bir pochka qilib jo'natyapman. 900dan olishingiz mumkin. Tak. Mana bu emizadiganlar uchun choyla damlab qo'yib ichasizlar. Dilpiz o'zi ham emizibotdi bolasini i sut ko'paytiradigan bo'la. Sut ko'paytirishdan tashqari bolalarni uspokoitsam qiladi. Gaz qilmaydi. Mana bu Zaynab Nurxonim yaxshi ko'radigan multivitamin immunitet tizimi uchun tarkibida bir necha vitaminlar bor, minerallar bor. Xullas yaxshi narsa. Zaynablarga yaxshi ta'sir qiladi, cho'chlari ham qalinlashib qoldi asalim. Mana bu spreylar, mayda boshlanmoqda, olinglar. Qizlarni sochi uchun sprey chigalini ketkizadi. Ya'ni qizlaringizni qiynamaysizlar. Esmanur sochi uzun edi, o'zi kesib tashadik og'irlik qilgani uchun. Kal bo'lib tug'ilgan, siyrak bo'lib soch chiqqani boshlaganda 2-3 marta kal olgandan keyin, oxirgi olgandan keyin sochi qalin bo'lib ketgan. Zaynab turib ham hozir shunaqa. O'shaning uchun anu boshida qo'rquvdim, lekin voy meni bolalarim adas tarafga tortibdi-da kal bo'lar ekan dedim. Yo, unaqa bo'lmadi, xudoga shukr. Sochlar qalin xullas. Mashina o'shanga olib, o'shanda kashf qilgan edim. Ya'ni yaxshi narsa ekan deb sinovdan o'tkazgandan keyin sotishni boshlaganman. Men bu protein. Bu suyagi singanlarga, proteinga ehtiyoji bo'lgan hamma kasallarga yoki kasal bo'lish shart emas, umuman proteinga ehtiyoji bo'lgan hamma qo'llanishi mumkin. Bu ham Dilfuzda bo'ladi. Rosa foydali narsa, bundan ham foyda ko'rgan tanishlarimiz ko'p. Men buni o'zimga oldim, buni oyoq uchun maska. Oyoq tez-tez yorilib turadi. Bunu uzunmaya koydum. Ben ne kadar maske aldım. Bu saçkayken, namli maskeyken, bundan mamda şuraları göstersene. Mamda karasıyla ben işte maske aldım. Kullas. Buradan ham maskeden uçtadan oyan ben. Uçta, diyem uçta, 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 uçta kılıp aldım. Bittasini o'zim ishlataman. Qolgan ikkita ikkitadan Toshkentga jo'natyapman. Bularni o'zim oldin sinab ko'rganman. Juda ham yoqqan. Men bu sochdagi hamma muammolarga juda ham yaxshi. Orada bir oyda bir marta bo'lsa ham qilib turish kerak bu narsani. Ham qazg'onni ketkizadi, ham sochingizni prem ajivlyatsiya qiladi, jonlantiradi. O'shaning uchun oyda bir ishlatib turinglar. Men bu maskalarni kesing. O'zim yaxshi ko'radigan maskalar. Yuzingizga nima surasiz, yuzingizga nima surasiz? Oldin anu tabiiy maskalardan qilardim. Hozir dangasaligim tutib, tayyor maska olgan, oladigan bo'lganman. Aslida sekin mashit hali orqa tarafi bitmadi. Mana bitta bitib olsin. Bu yo'lda ham shuralar bir ko'rsatib bilirsin. Chirkin odam. Tamam, tamam. Çok çok da şey yapma yani. Bu bile dönmüyor. İşte xolanma. Evet, o da midesi bulandı. Xullas, mana bu planni dizaynini qilib bo'lganimizdan keyin, xudo xolisa, bu yerda o'zimga alohida vaqt ajrataman deb o'ylayapman. Shunaqa niyatda, çünkü uyda umuman iloji yo'q. Ishoninglar menga, uyda umuman iloji yo'q. YouTuberlar bilsa kerak, o'shaning uchun Turkiyada ko'p YouTuberlarni alohida uyi, alohida ofislari bor. O'shalardan kopirovat qildim bu ideyani. Mana bu maskalar, Garnier maskalari, kechqurun kunduz kuni ishlatiladigan maskalar, hammasini har xil tarkibi kamida 15 minut yuzda tutish kerak. Men buni ekonomlayman-da. 15 minut ishlatib, yana idishiga solib qo'yaman-da. Men bittani bundoq buklab, bir necha buklab skotch qilib, 3-4 kundan keyin yana bir marta ishlataman. Bu aslida bir martalik, doman 2 marta, ba'zan 3 marta ham ishlatib, keyin tashlab yuboraman. Ko'zim qiymaydi. Bu jonivor ham arzon narsa emas. Yaxshi narsa xullas yuzga. Bularni hammasidan aytganimdek, o'zimga nima ravo ko'rsam, sizlarga ham jo'nataman deyman-u. Bularni hammasidan men ya'ni 5 ta oldim. Kim biladi, 1 oy, 1.5 oy ishlatarman buni, 2 oy men. Kamida 2 oy yetadi. Sizlarga ham mana shuna qilib jo'natib yubordim. Jo'natyapman, to'g'riroq har xil qilib Dilfuzdan olsangiz bo'ladi. Undan tashqari Forte mikremlari.
Akula yağlı krem bu. Akulalar. Kuchli bo'ladi, bilasizlar. Suya sistemasi juda ham kuchli bo'ladi ularda, qattiq bo'ladi. Va именно o'sha akulaning yog'laridan qilingan, qo'shilgan krem bu. Именно bo'g'in og'riqlari, muskullarning og'riqlarida, grijalarning orqa og'riqlarida, mana yelkalar og'riganda именно massajli kremda oyoqlar surib ishlatishingiz mumkin. Massajlarni именно qatiqlar og'riganiga qarab kamida kunda bir marta ishlatishingiz kerakki, foydasini ko'ringlar, ya'ni bir hafta davomida bor, yo'q, bir hafta kunda bir martadan ishlatishingiz kerak. Bo'lmasa buni foydasini bilmaysizlar. Mana bu retinolli iki xil serum. Mana bu ko'zdagi, mana bu yuzdagi. O'zi bu Neutrogena'ning kremlarini har doim gapirganman, maqtaganman, hozir gapirishimni maqtashimni ham hojat yo'q aslida. Har birta eskidan kanalni kuzatganlar bilishsa kerak, tanishsa kerak bularni. Yana bir marta aytib o'taman. Bular ham yoshartiradi, ham hozir SPF bor bularni tarkibida. Parfum yo'q, ya'ni hidsiz, antiallergenli, juda ham foydali serumlar. Yoshartiradi, ajin tushishini oldini oladi. Osilib qolgan mishoklarni yaxshilaydi, ko'z atroflarini. Bulardan ham jo'natmayman, dilfuzda qolmagan ekan, opa bugun jo'nating. Pul tashab qo'yishgan, lekin jo'natmayapsiz anchadan beri deb urishib berdi. Zo'rg'a topdim, o'tgan safar topolmadim. To'g'risini aytadigan bo'lsam, ba'zi tovarlar opti magazindan olganim uchun ba'zan bo'ladi, ba'zan bo'lmaydi. O'shaning uchun uzrasizlar. Undan tashqari antiq tovar ko'p aslida. Hammasini sig'dira olmadim men butga olganim. Ya'ni срочныйларини кўрсатаман. Baybit, to'g'ri, Baybit. Bitga qarshi sprey, bolalar bitlashadi. Mani bolalarim hali bitlashmadi-yu, lekin bitlashini xohlardim mani. Sochidan bundoq sirkalanib, yig'olib, bitlarni yig'olib, qisir-qisir qilib, o'ldirib o'tirish o'zim ko'p bitlaganman deb xohlardim, ya'ni. Men bolalarim bitlamadi. Bit bitlagan bolalar uchun spetsial bit tarog'i ham bor. E-tarog'ini shunday yaqindan ko'rsatsan. Tarog'ini ko'rsangiz, spetsialni bit tarog'i bu, mana bunaqa ikki qatorli, bir qatorli emas. Shunday zoomla ko'rinmayapsa, ekranni tiklayinchi zoomlanyapti. Tamam. Ikki qatorli bu. Bittada shippillatib olib tushadi bu bitlarni. Bu ham ertaga dilfuzda bo'ladi. Bundan ikkitagini oldim, o'zi bitta zakazim bor, bittasini undan ichiga oldim. Anaqacha yaxshi ko'rib sotadigan narsa emas bu, aslida. Bittasini iltimos qilgan uchun oldim. Reklama qilganda keyin hamma so'raydi. O'shanga bittagini lishni jo'natamman. Sochga sepiladi, bir necha minut ushab turiladi. Oldin kattaroq tishli taroqda tarab, keyin mana bu taroqda tushirasizlar. Bu nafaqat bitta, hatto sirkani ham yulib tushiradigan taroq. Bugunga menimcha yetadi. Qolganlarini keyin safar videoga olaman, xudo xolasa. Bular hammasi ertaga uje Toshkentda nalichi bo'ladi. Bemalol Dilfuzga telefon qilib, zakaz qilib, dastavka qildirsanglar bo'ladi. Dilfuz uyga kelib ko'raman desanglar, bo'sh vaqtini so'rab boringlar, iltimos. Bola chaqali, qaynana qaynatali alohida chiqib ketuvdi, keyin yana ba'zi narsalar bo'lib qaytarib olishdi seni jonimmi. Mani qarshiligimga qaramasdan so'ng. Xullas, hozir dastavka qildirishingiz mumkin. Viloyatlarga dastavka bor. BTS pochta bilan jo'natadi. BTS pochtani juda ham yaxshi ko'rdim men. Turkiyadagi pochtalar yaxshi ishlardi. Toshkentda ham paydo bo'libdi. BTS xo'jayinlariga rahmat, yaxshi ishlayotgani uchun, lekin bundan ham yaxshi bo'lishga harakat qilinglar. Chunki ba'zi viloyatlarga 4 kunda, 5 kunda yetib boradi. Turkiyada 1 kunda yetib boradi bu viloyatga. Xullas, ishingizga omad tilayman. Bitta soqali zakaz ko'rasizlar, xudo xolisa jo'natib beradi. Yaxshi kunlarda ko'rishingiz, o'zingizni ehtiyot qilinglar. Ko'p gapirib o'rdim, bilaman. Allohga omonat bo'linglar.